diqqat videoni o'n birinchi minutigacha xotirani pasaytirib yuboradigan sabab va omillar aytiladi o'n birinchi minutdan keyin dori darmon tibbiy damlama va tabletkalar aytiladi agar siz xotirani pasaytiradigan omil va sabablarni biladigan bo'lsangiz shundoq videoni tagida videoni o'rtalariga ya'ni o'n o'n bir o'n ikkinchi minutlariga o'tqazadigan joyi bor shuni o'tqazib bemalol dorilar aytilgan joyidan ko'rib ketishingiz mumkin assalomu alaykum youtube kanalimiz a'zolari va ashaddiy tinglovchi xonimlar va janoblar bugun sizlarga yetkazib beradigan ma'lumotim deyarli barchani qiziqtiradi xotirani uy sharoitida oshirish usullari umuman xotira deganda siz nimani tushunasiz xotira bu biron bir hodisani yoki biron bir vaziyatni ma'lum bir vaqtlar miyada ushlab turish xayolda xohlagan payti u sonda bo'ladimi yoki harflarda yozuvda ko'rinishda shaklda bo'ladimi inson darhol hayoliga keltirishi bilan o'sha bo'lib o'tgan jarayonni yana o'zi takrorlay bilishi xotira barcha sohalarda juda muhim rol o'ynaydi negaligini mandan yaxshi o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz oramizda xotirasi yaxshi insonlar bor hattoki yoshi pensiya nafaqa yoshidan o'tgan bo'lsada telefonidagi ki, o'ziga kerakli o'ntadan oshiq odamlari telefon nomerlarini raqamlarini har bir raqamlarigacha xotirada saqlab olib yura oladi umuman xotirani pasayib ketishi erta insonni xotirasi kamayishi bu nima uchun sizlarda bunday vaziyat bo'ladi hech bir qiziqib ko'rganmisiz agar qiziqib ko'rmagan bo'lsangiz bugun man sizlarga xotirani kamaytiradigan xotirani yomonlashtiradigan omilu sabablarni aytaman siz ularni o'zizdan uzoqlashtirib xotirangizni tiklashdan oldin uni kamaytiradigan uni pasaytiradigan va yo'qotadigan omillardan o'zingizni foriq qilib keyin man aytadigan usulu dori darmonu boshqa choralarni qilishingiz kerak shunday ekan birinchi navbatda man sizga xotirani kamaytiruvchi omil va sabablarni aytib berishni boshladim yosh eng avvalo yosh o'tishi bilan haqiqatdan xotira kamaya boshlaydi lekin xotirani o'rta hisobdan yosh o'tishi bilan kamayishi sezilarli davri yetmish yoshdan oshmagan holatda bo'lgani bu normal holat hisoblanadi agar sizda birdaniga xotirangiz qirqqa chiqmasdan yo'qotilib kamayib borayotgan bo'lsa bilingki qandaydir o'zgarish va jiddiy jarayonlar sizda ro'y berdi ayni mana shu xotirangizni yoshlikdan kamayishiga yoki yo'qolishiga olib keluvchi keyingi omil bu zararli odatlar zararli odatlarni barcha turlari sizni xotirangizni pasaytiradi chekish ichish ayniqsa markaziy nerv tizimini noziklashtirib qo'yadi gap shundaki ichadigan chekadigan umuman kayf oladigan mahsulotlar miyani zaharlaydi shuni natijasida siz miyani gangitib qo'yganidan keyin kayf qildim deb o'ylaysiz aslida bu har bir impulsni o'tkazuvchanligini kamaytiruvchi bloklovchi zaharli xususiyatlar sizni har chekkaningizda yoki har ichganingizda o'zingizni har zararlaganingizda kamida yuztadan ikki yuztagacha nerv hujayralaringiz miyada nobud bo'lishini boshlaydi shuni natijasida siz odatdagidan ko'p miya hujayralaridan ajralib yoshingiz qirqqa yetib bormasdan xuddi to'qson yoshniki yoki yetmish yoshniki kabi xotirangizdan ayrilib qolishingiz mumkin yana keyingi xotirani kamaytiruvchi xotirani pasaytirishga olib keluvchi omil bu kam uxlash kechalari tushunaman oilani yoki ro'zg'orni bu qora qozonni qaynataman deb uxlamasligingizga tunlari дежурsa turishingizga to'g'ri keladi lekin bilingki har bir bu qilayotgan ishingiz ertaga xotira pasayishi bilan namoyon bo'ladi inson to'yib uxlamaganda miya hujayralari o'zini tiklab o'nglab olmaganligi tufayli ular jon beradi ular taslim bo'ladi yillar davomida oylar davomida uxlamay yurganingiz bir kun kelib sizni yoshligingizdanoq xotirangizni kamaytirish bilan miya hujayralari soni kamayib ketib pamatingiz orqaga ketishi bilan namoyon bo'ladi demak kechalar kam uxlash bu sizni xotirangizni zararlaydi keyingi omil semizlik va qon aylanishini buzilishi semizlik qon aylanishini buziltiradi umuman boshqa sabablarga ko'ra xotirani kamaytirishiga olib keluvchi yana bir omil bu yurak qon tomir kasalliklari yoki tanada kislorod almashinuvini buzilishi buni oqibatida ham turli xil nerv hujayralaringiz markaziy nervni boshqaradigan miya hujayralaringiz kislorod tanqisligiga uchrab gipoksiyadan nobud bo'lishi bu sizni ertaga xotirangiz yomon bo'lishiga olib keladi xotirani keyingi erta qarishiga kamaytirib yuborishiga sabab bo'ladigan omil bu dorilar ayni sizni uxlash uchun yoki tinchlanish uchun ichadigan fenibut deysizmi amitriptilin deysizmi dimidrol sannat deysizmi bunday barcha preparatlar sizni xotirangizni boshqaradigan nerv asab hujayralarini sekin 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 o'ldirib boraveradi natijada siz qirqqa chiqmasdan xuddi oltmish yetmish sakson yoshli inson kabi xotirangizdan ajralib qolasiz demak xotirani kamaytiruvchi omillar dorilar va u dorilarni asosan uxlatish va tinchlantirishga qaratilganlari xotirangizni yer tashlaydi hurmatli tinglovchilar manimcha o'zingiz to'g'ri tushunasiz degan umiddaman man tezroq xotirani tiklashni usullari yoki dori darmonlarini aytib bersam sizga shunchalik yaxshi vaqtingizni olmasdan man buni to'g'ri qabul qilaman lekin siz xotirani kamaytiradigan omillarini sabablarini bilib ularni yo'qotmasdan turib qandaydir davolash choralarini qo'llasangiz hech samaraga erishmaysiz chunki siz xotirani kamaytiradigan sababini bilmasdan o'zingizda olib yuraverasiz lekin buyog'idan davolanganingiz befoyda ketaveradi shuning uchun yaxshisi xotirani kamaytiradigan omillarini bilib qo'yingda keyin davolanish choralarini qo'llang keyingi omil xotirani kamaytirishiga sabab bo'ladigan bu chaqaloqlik davrida gipoksiya bilan tug'ilish yoki chaqaloqlik davrida markaziy nerv tizimini zararlanishi bilan tug'ilish bular ham keyinchalik sizni maktab davridanayoq ikkichi bo'lishingizga sabab bo'lishi mumkin xotirani kamaytiradigan keyingi omil bu jarohat hмт черпно мозговой травма yopiq bo'ladimi ochiq bo'ladimi hattoki miyani chayqalishlari ham bu sizni kelgusida tengdoshlaringizga qaraganda xotirangizni ertaroq qarib qolishiga turtki bo'ladi demak miyaga yeyilgan har bir zarbalar ayniqsa sportchilarda keyinchalik xotirasini nafaqat xotirasini balkim markaziy nerv tizimini xuddi muhammad aliga o'xshatib qo'yishi mumkin u ham mana shu yegan qabul qilgan zarbalari natijasida miyasini shikastlantirib qo'ygandi bilingki har safar siz boshga yegan jarohatingiz kelgusida sizga qandaydir salbiy yomon oqibati olib keladi xotirani pasaytirishiga umuman turli xil muammolarga olib keladigan yana bir vaziyat bor stress nerv asab depressiya bunday holatlardan tezroq chiqib ketib hayotingizni o'nglab tezroq chiqib ketmasangiz aks holda kelgusida xotira bilan bog'liq muammolarga uchrashingiz turgan gap har bir chiqqan jahlingiz o'sha boshlang'ich ustozlarimizni gapirgan baqirgan paytlarini eslaysizmi ha asabimni chiqarma asab hujayralarim o'lsa qayta tiklanmaydi aynin mana shu asab hujayralaringizni jahlingiz chiqqan paytida nobud bo'lishi bu sizni kelgusida xotirangizni zaiflashtirib qo'yadi keyingi omil quloq eshitish yoki gapirish bilan yuzaga keladigan kasallik va muammolar xotirani yo'qotishiga turtki va sabab bo'la oladi shunday ekan u a'zolaringizni ishlashini ham darhol joy joyiga qo'yadigan davolash choralarini o'z vaqtida ko'rib qo'yganingiz ma'qul hisoblanadi negaki ular asoratlaridan biri bu xotirani kamayishi xotirani kamayishi birdaniga kamayish bilan namoyon bo'ladigan vaziyatlar bo'lsa miyani bir chuqur tekshiruvdan o'tkazib od yuborishi ya'ni miyani o'zini organik o'zgarishlari bilan namoyon bo'ladigan miyani ichki kasalliklari to'qimalari o'zgarishi masalan aytaylik o'smalar yoki qandaydir boshqa muammolar kasalliklar miyani o'zida ichkaridan boshlanayotganidan darak beradigan birdaniga kamayib ketadigan xotira buzilishi bunday ya holatlarda ham yana bir chuqur ko'rikdan maxsus tekshiruvlardan o'tkazib yuborganingiz ma'qul hisoblanadi keyingi kasallik gepoterroz degan kasallik bor umuman qalqonsimon bezini kasalligi bilan namoyon bo'ladigan o'zgarishlar kelgusida bu sizni markaziy nerv tizimingizni turli xil gormonal buzilishlar natijasida xotirani kamayishiga olib kelib qo'yishi mumkin shuning uchun doim endokrinologingiz bilan chambarchas holatlarda qalqonsimon umuman gormonal buzilishlarni o'z vaqtida joy joyiga tushiradigan usullardan davolanib turishingizni tavsiya qilaman keyingi xotirani buzilishiga sabab bo'luvchi omil bu vitaminlarni yetishmasligi turli xil vitaminlarni turli xil gaplarga mush ishonib siz ma'lum bir yoshlaringizda iste'mol qilmay yurganligingiz bu sizni xotirangizni kamaytirib tashlaydi yuzingizni nurini olib qo'ygani yetmagandek o'sha sizga kimlardir ig'vo qilib "Ay, 40 yoshdan keyin vitamin mumkin emas, 40 yoshli odamni organizmi organizm emasmi mə, organizm mə? onkologlarni hech biri hech qachon yoppasiga 40 yoshdan keyin vitaminni yemang deb aytmagan bu sizni bir ikkita tushunmovchiliklarga uchrab qolgan o'zini fikri shaxsiy fikri yo'q bo'lgan tanishlaringizni aytgan yolg'on ma'lumotlariga ishonib o'tirmang vitamin hamma yoshda kerak aynan qandaydir onkologik kasalligingiz bo'lib точный aniqlantirib buni onkologingiz mana shu turdagi vitaminni vaqtinchalik qabul qilmay turing deb yozma ravishda yozib bermagunicha gap so'zlarga ishonib o'zingizni vitaminlardan ayirib qo'ymang bu sizni kelgusida darrov xotirangizni kamayib ketishiga negaki vitaminlarsiz butun moddalar almashuv jarayoni oqsab qoladi bu ham sizni xotirangizni olib qo'yadi shunday ekan hozir siz xotirani kamaytirishiga yoki uni susaytirishiga yo'qotishiga tezroq sizni xotirangizni qaritib qo'yishga olib keladigan omil sabablarni bilib oldingiz bularni bilib oldingiz eng asosiylarini umuman odam normal hayotdagi relisidan -e qayoqqadir chiqadigan bo'lsa qaysidir o'zgarishga olib kelishi mumkin qaysidir o'zgarishga olib kelishi muqarrardir lekin hozir aytib o'tgan omillar sizni xotirangizni kamaytirib yuboradi demak mana shu omillarni hammasini o'zingizdan nariroqqa olib qochdingiz sizda endi bu omillar yo'q hammasi joyida hojimiy karomsho'rva bilan xotirani tiklash usullarini aytib beraman va o'zingizda qo'llab xotirani yaxshilash uchun foydalanishni boshlaysiz qani yozib oling uy sharoitida pricheska yaxshi turibdimi aytaverasizlar aytaverasizlar o'zlaringiz o nima qildingiz doktor deb shundan buyon pricheska yaxshi turibdimi deb so'raydigan bo'ldim demak yozib oling uy sharoitida xotirani mustahkamlash va xotirani yaxshilash uchun xotirani tiklash uchun kerakli bo'ladigan davo choralarini aytib berishni boshladim bunda tabiiy hamda tibbiy usullarni ketma ketlikda aytaman barchasini topganingizni qo'llasangiz qancha ko'p aytilgan ishlarni qo'llasangiz shuncha samarasi zo'r bo'laveradi birinchi ginika biloba daraxtidan olinib tayyorlanuvchi o'zbekistonda bor bo'lgan mani o'zim tez tez qabul qilib turaman dunyo tibbiyoti tan olib kitobga kiritilgan ginika biloba kapsula tarkibida ginika biloba ekstrakt deb yozilgan bo'ladi kuniga bir mahaldan qo'llash instruksiyasini o'qib ko'rib bir oy davomida herez oy qo'llaysiz kun oy aro shunaqa aytiladi bitta oy ichasiz bitta oy ichmaysiz jami uchta oy ichilishi kerak qabul qilinishi kerak juda judayam yaxshi samara beradigan miya hujayralarini yangisini yaralishi uchun miya hujayralarini miya to'qimasini qon aylanishini yaxshilash uchun vinoz qonni yaxshi aylantirish uchun judayam yaxshi foyda beradi va arzon muhimi vidol hamda butun dunyo kitoblariga kiritilgan bundan tashqari лекарственные sreдства rossiya rst ham kiritilgan tibbiyotda isbotdan o'tgan demoqchiman ana endi bundan tashqari bugungi sizlarga aytib o'tadigan barcha dori darmonlarni qo'llashdan oldin bir oilaviy vrachingizdan sizda man bilmagan qarshi ko'rsatmalar yo'qmikan beb so'r shu tomonlama yuridik o'zimni himoya qilib o'tmasam vay vuy deb manga gap topadiganlar topilib turibdi keyingi aytiladigan tavsiya pirotitan o'zbekiston bo'yicha juda yam mashhur lekin bilib qo'ying pirotitan moddasini uch oy davomida to'xtovsiz kuniga qabul qilingandagina xotiraga samara beriladi o'nta beshta ular boshqa narsa ular boshqa tashxislarda qo'llaniladi lekin aynan xotira uchun shu tarzda qo'llaysiz man bu narsani uch oy deganimni sababi birinchidan instruktsiyasida xotirani yaxshilash uchun uch oy tabletka shaklida kuniga bir mahal to'q qoringa bir donadan ichilganda samara beradi deb yozilgan bundan tashqari o'zim uzum, o'zimda sinab ko'rdim bu dori ko'pchiligingizga tanish ko'pchilik vrachlar boshqa bir kasalliklarga yozadi lekin ayni xotirani miyani qon aylanishini yaxshilaganligi uchun tiklashda yordam beradi uni улучшать qilishda zo'r qilishda ham yordam beradi faqat uch oy to'xtamasdan qo'llanishi kerak talabalik davrimda tibbiyot akademiyasida farmakolog professor soloy ro'zmamatovich degan ustozim bo'lardi ayni mana shu ustozimdan kitobda olingan bilimni yana bir bora muhrlash uchun domla ustoz mana shu dorini haqiqatdan ham kitobda yozilgan kabi qo'llasa samara beradimi deb so'raganimda ular ham ha faqat uch oydan kam qo'llasa umuman bitta ham zarracha samara bermaydi degan va uni o'zimda sinab ko'rganman bundan tashqari bitta bemorim ayni mana shuni o'zi bilmasdan bir yil davomida qabul qilgan ya'ni miyasini yaxshilash uchun miya faoliyatini yaxshilash uchun qari odam yoshi yetmishdan o'tgan yetmish to'rt yoshlar chamasida edi man u odamni ko'rishga borganimda man oldingi safar olti oy oldin soat nechada qancha vaqt nechinchi chisloda harta nechinchi kuni kelganimni ham aytib eslab berdi u ayol o'zi uzib... bilmasdan shu dorini bir yil davomida qabul qilib yurgani uchun xotirasi xuddi yoshlarniki kabi yaxshilanib ketgan keyin qarasam qo'llagan barcha dorilarni o'qib ko'rsam ichida piratit ham bor edi haqiqatdan tibbiyot buni isbotlab qo'llanmasiga ham kiritilgan shunday ekan qarshi ko'rsatmalar yo'qmikan bitta instruksiyasini o'qib borib buni ham xotirani yaxshilash uchun qo'llasangiz bo'ladigan dori tabletka ana endi ibn sino bobomizni aytgan damlamasi tipqonunlari fittip qonunlari kitobini ikkinchi cjildi ikki yuz besh ikki yuz oltinchi betlarida kitobda yozilgan inson eslab qolish qobiliyatini tiklash uchun avitina ibn sino bobomiz taklif qilgan halillay zarin damlamasi sariq halila halillay zarin yoki sariq halila buni tibbiyotdan tekshiruvlardan o'tkazib damlama shaklida bolnitsa shifoxonalari -e oldida ko'katlar bilan ana shunaqa dorilar bilan shug'ullanib sotuvchi tabobat olamini insonlari sotadi bularni shulardan juda judayam ko'p joylarda uchratganman haqiqatdan paketchada bor damlamasi sariq halila buni kun aro kuniga bir mahal to'q qoringa bir choy qoshig'ini bir choynakka qaynoq suvga choy damlagan kabi damlaysiz uni ustidan odatdagidey hajmda qora choy ham damlaysiz ikkalasini yigirma minut tindirib qo'yib ichishdan oldin xuddi choyga o'xshab shu qilib piyolada choyga qanaqa ichsangiz bittada shuni ichasiz albatta bir ikki oylari ichida miya qon aylanishi yaxshilaganligi uchun xotirangiz yaxshilanishni boshlaganini sezasiz qana endi keyingi tavsiya xotirani yaxshilash uchun hid bilish qobiliyatini qo'zg'ab turishi kerak shuning uchun iloji boricha haftada bir ikki kun o'tkir hidli rayhonni xonaga qo'yib qo'yishingiz kerak xonada rayhon hidi taralib tursa bu sizni har safar xonaga kirganingizda chiqqaningizda rayhonni hidi ekanligini va hid bilish markazlaringizni qo'zg'ashi bilan birgalikda xotirani ham qo'shimcha mustahkamlashga samara beradi shu o'rinda bitta narsani yana aytib o'tmoqchiman jinsiy aloqani erkaklar haddan tashqari aytaylik haftasiga uch marotabadan ko'p qiladigan bo'lsa yoki <laughs> yoshi <laughs> o'ttizdan o'tib ham bang'illatib qaysi berilgan kun jinsiy aloqa bo'shagan payti o'zini qoniqtirish yoshlar ham qanchalik o'zini ko'p qoniqtiradigan bo'lsa albatta bu mentalitetingizda diningizda yomon <laughs> deb qoralangan <laughs> lekin baribir <laughs> tibbiy tomonlama zarari xotirani yomonlashishiga olib keladi o'zini qoniqtirish va haddan ortiq jinsiy aloqada bo'lish erkaklarni xotirasini kamaytiradi keyingi damlama buni ham bir birmahal ichib yurasiz ibn sino bobomizni taklif qilgan ikki yuz o'n sakkiz ikki yuz o'n to'qqizinchi betlar bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda tarjima qilingan fittib qonunlari ikkinchi tomida yozilgan ibn sino bobomizni xotirani tiklash uchun xotirani yaxshilash uchun bu damlamani aytib ta'kidlagan so'zlari kitobida bor demak zanjabil garits buxarskiy zanjabil garits buxarskiy aptekalardan h topiladi uni bir osh qoshiqni katta odamlar voyaga yetgan lekin jussalari kichik bir choy qoshig'ini salqin suvga xuddi choynakni suvini qo'yib qaynatgan kabi faqat damlamani solib bitta qaynaganidan olasizda tindirib qo'yib uni suzgichdan o'tkazib filtrlab keyin kun davomida bitta idishda qo'yib mana shuni ichib yurasiz bir kun ichasiz bir kun ichmaysiz bir kun oyda o'n kun ichiladi ikki oy davomida yigirma kun qabul qilinadi xotira mashqlari bilan chambarchas qilgan holatda yana qo'shimcha современный zamon olimlarini ta'kidlashicha qora shokolad qora shokolad kuniga bir tishlama iste'mol qilinib yursa xotirani mustahkamlashga va xotirani tez yo'qolishini oldini olishga yordam berib turadi bundan tashqari man o'zim sizlarga qo'shimcha qilib aytadiganim miya mashqlari mobil ilovadagi kuniga yarim soatdan bir soatgacha bo'lgan o'yinlarni o'ynashingiz kerak aktivatsiya mozga so'zini play marketga qidiruv joyiga yozib telefoningizga скacчаtь qilib oling yoki bo'lmasam shunday ilova programmalari bor улучшение памяти deb yozsangiz qidiruv joyiga butun har xil yevropani odamlari har doim miyasini mashq qilish uchun telefonlarda turli xil ayni miyani xotirasini yaxshilash uchun ishlatiladigan qo'llaniladigan programmalarni ishlab chiqargan bu ishlab chiqqan programmalardan judayam yaxshi foydalansa bo'ladi ayni yuqorida aytib o'tgan damlanalarga qo'shib shu mobil ilovalaridagi aqliy mashqlarni aqliy sizni xotirangizni tiklovishga qaratilgan programmadagi o'yinlarni o'ynaydigan bo'lsangiz endi o'yin deganda tu tu budeb o'tirib otishib o'tiradigan putu, o'yin emas sizga ham yoqadigan ham xotirani chotka qilib beradigan programma mobil o'yinlari bor eslatib o'tdim albatta har biringiz buni сkachatь qilib u bitta emas bittasini man sizga tavsiya qilayotganim yo'q yuzga yaqin bo'lgan shunday ilovalar bor o'zingizga yoqqanini har kuni xotirangizni yaxshilab foydalanib yurishingiz kerak ana endi qo'shimcha yana butun tanadagi qon aylanishni hamda taksilarn chiqarib yuborish uchun kun aro bir ikki kilometr boricha yugurishingiz kerak bir ikki marotaba yugurib to'xtab yugurib to'xtab butun tanani boricha yugurilgan paytda miyada yangi hujayralar yaralishiga sabab bo'ladi tushundingizmi bor imkoniyatni qiim qildim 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 qiim qilib bir krug yugurib kelganingiz emas bor imkoniyatni ishga solib yugurib dam olib yugurib xuddi shu tarzda ana endi yana keyingi mani tavsiya qiladigan sizlarga vazifam kuniga ikki soat davomida kundalik ishlaringizni qarama qarshi qo'llarigizda qilishingiz kerak aytaylik siz chapaqay bo'lsangiz o'ng qo'lda o'ngqay bo'lsangiz chap qo'lda oddiygina televizorni mana pultini olib boshqarish paytida ham iloji boricha o'ngqay bo'lsangiz chap qo'lingizda ruchkada yozganingizda telefonda ishlaganingizda barcha barcha ishlaringizni odatda siz o'ngaqay bo'lsangiz kuniga bir mahal chap qo'lda qarama qarshi qo'lda qiyin bo'lsa ham ishlashingiz bu sizni tez orada miyadagi faolliklarni jadal ravishda olib borgan natijasida sizni ikkinchi yarim polushariya miyangiz aktivlashadi bu esa xotirangizni mustahkamlashi yanada yaxshilanishi va erta yo'qolib qolishini oldini olgan bo'lasiz yana keyingi tavsiya qiladigan xotira mashqi bu kun aro siz o'zizga bittadan aforizmlar iboralar maqollarni yod olib yurishingiz kerak va ularni og'zaki aytib endi hayotda kimlargadir aforizmlarni aytib beradigan situatsiyalar judayam vaziyatlar ko'p masalan aytaylik man sizga hozir aforizm deganda tushuntirish uchun aytib berishim mumkin o'tgan kun umrdan uzilgan tomchi qo'lingdan kelsa agar ushlab qolchi oqil bilan o'tgan har daming butun bo'lgan asli bir kaming biz keldiku dunyo ko'rdim foyda ketsak martabasi osharmidi qayda lekin hech kim tushuntirib berolmadi kelishimiz ketishimiz sababi qayda xuddi shu tariqa o'zingizga yaxshi bir iboralarni so'zlarni o'qigan joylaringizda yod olib qoling saqlab qoling bular esa sizni yacheykalar yangidan yangi miya xotira hujayralari paydo bo'lishiga olib keladi bu esa xotirani albatta yaxshilab beradi keyingi aytiladigan tavsiya xotirani yaxshilash uchun har oyda bir marotaba eski bo'lgan vaziyatlarni u yoshligingizdagi shu sunnat bo'lgan paytingizdan tortib sizga birinchi sinfda sevgi izhor qilgan yigitni vaziyatlarini o'ylab aytmoqchimanki tarixiy o'zingizga yoqadigan vaziyatlaringizni majburan eslashingiz bu sizni xotirangizni yanada yaxshilashga yordam beradi shunday ekan masalan hozir fursatdan foydalanib yoshligingizda eng zo'r bo'lgan bir qiziqarli voqeani mana shu videoni kommentariyasiga yozib qoldiring boshqalar bilan fikr almashing o'zingizni yoshligingizda esingizdan chiqiy chiqiy deb turgan qandaydir bir hodisani hozir eslab kommentariyaga yozib qoldiring bu sizni xotirangizni yanada chang bosib yotgan joylarini yaxshilanishiga yordam beradi bundan tashqari eski suratlarni eski albomlarni ko'rib turilsa qayta qayta bu sizlarni фотографический pамятni ya'ni suratiy xotirani judayam yaxshi bo'lishiga yordam beradi bitta qaraganingizdan shu joyi yana ikki soatdan keyin ayni qanaqa shaklda qanaqa nima yozuv yozilganini <laughs> <laughs> eski suratlarni ko'rish bilan mana shunday xotirani orttirib olishingiz mumkin albatta eshitgansiz sabzi sharbati bundan tashqari har oyda bir marotaba baliq mahsulotini iste'mol qilib turish bu miyadagi yangi hujayralarni hosil bo'lishi uchun moddalar almashnuv jarayoniga kerakli bo'lgan vitamin mahsuloti a ga boy bundan tashqari kuniga ikki uch daqiqa jag'larni bor holatida ochib turish bu miyani bosh череpni ya'ni mana shu kallani vinoz qon aylanishini yaxshilash miyadan zararli moddalarni olib chiqishda yordam beradi bu oddiy mashq kuniga uch daqiqa kamida ikki daqiqa bir ikki marotaba bo'sh qolganingizda jani boricha ochib turish mashqi mana qarang sizlarga o'rgataman deb o'zimni har xil holatlarga solaman manimcha to'g'ri qabul qilasiz sog'liqni aybi yo'q bilim yetkazib berishni ham xijolat bo'ladigan joyi yo'q deb o'ylayman bundan tashqari agar sevgilingiz bo'lsa uni qo'llari bilan ya'ni turmush o'rtog'ingiz umr yo'ldoshingiz bo'lsa kuniga bir mahal uxlashdan oldin bosh terisini massaj qildirib turing bo'yin terisini massaj qildirib turing erlar xotinlarini xotinlar erlarini sevgilisi bu sevgilisini bu sevgilisi bu sevgilisini albatta ikki sevgili ham bir biriga qo'llab quvvatlab bir birini miya hamda bo'yin sohalarini massaj qilsa bu bosh miyani qon aylanishini yaxshiydi va kerakli sifatli yaxshi garmonlarni ishlab chiqarishga yordam beradi shunday ekan bugun xotirani yaxshilash uchun aytiladigan eng zaruriy ma'lumotlarni sizga yetkazib berdim manimcha <laughs> rozi bo'lasizlar degan umiddaman ajratgan vaqtingizga chunki eng kerakli eng sifatli dorilarni ham tabobat olamidagi damlama mashqlarni o'yinlarni fizioterapiyalarni barchasini aytib berdim bundan ortig'i ortiq ko'pi ko'p degan kabi boriga baraka azizlar keyingi lavhalarda ko'rishguncha omon bo'ling deb ya, so'zimni yakunlovchi iborasida shu youtube kanalimiz obunachilariga o'zimni bir minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman yaxshi inson yaxshi tinglovchilar bor har bir videolarimizni qo'llab quvvatlab layk like bosib kommentariyasiga shirin so'zlarni ayamasdan manga energiya beradigan bir ajoyib iboralarni yozadigan yaxshi odamlar bor ayni mana shu yaxshi odamlarga qo'limni ko'ksimga qo'ygan holatda o'zimni rahmatimni bildirib qolaman barcha yaxshi ishlar say harakatlar mana shunday ezgu niyatli insonlar uchun omon bo'ling ko'rishguncha xayr